Şabanda kız. Musiqa eshitilyaptimi? Bizga 2000 plus minusi bor, uni yigitlarimizga tushuntirishadi. 37 ming rassrochkalar biznes emas, premium klassga kiradi. Jonli efir qilamiz. Jonli efir qilaymi yoki yo'qmi? Assalomu alaykum, avtoledi obunachilari, omonmisiz? Salqin tushishini kutib, avtosalonga kechki soat 6 da keldim. Lekin baribir oftob ekan, shunga qaramasdan tashqaridagi avtomobillar va ichki avtosalondagi avtomobillar bilan bir qator tanishtirib o'taman. Undan oldin bundan bir narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Bundan oldingi syomkamizni sizlarga TEO 508 obzor qilib berganman. Albatta bu mashinani ko'ring, sababi bitta zapravka bilan 1000-1500 kilometrgacha yurasiz. Ushbu avtomobilimizni ham gibrid dvigatel bo'lganligi sababli ham tokdan ham yonilg'idan foydalana olasiz bemalol, muammosiz. 7 kişilik krossover hisoblanadi. Hozir bizda misol uchun qish kunlarida benzin muammo bo'lganda bemalol gazda tokda yurishingiz mumkin, tok muammo bo'lganda benzindan yurishingiz mumkin. Benzin quyganingizdan o'sha bu benzindan quvvat oladi. Shuning uchun bularga bemalol ekonomichniy avtomobil deb ayta olamiz. Narxlari bo'yicha bemalol yigitlarimizga telefon qilsangiz bo'ladi. Hozirgi kunda 20% dan to'lovni amalga oshirib, 5 yilgacha yoki 1 yilga o'sha muddatli to'lovga xarid qilish imkoniyati egasi. Ularning shartlari bor, alohida yigitlarimizga javob berishadi telefon. Endi esa o'rtoqlar dublikka. Hozirgi kunda Jetor Namangan avtosalonidan Jetor avtomobillarni har turini olishingiz mumkin, lekin hozirgi yana bir ta'kidlab o'tadigan avtomobil bu Dashing. Dashing avtomobilini siz xarid qiladigan bo'lsangiz, 2023-yil uchun yaxshi yangi ko'rinish bo'ladi. Dizayn mutlaq o'zgargan. Ana mana bunoq qilsam ochiladi. Musiqa bilan kutib oladi, musiqa bilan jo'natadi mana. O'shaqa kayfiyatingiz ko'tariladi. 1.6 va 1.5 dvigateli bor. 1.5ligini 32 ming dollar bo'ladi. Uni naqdga yoki kreditga olsangiz, muddatli to'lovga 2000 plus minusi bor. Uni yigitlarimizga tushuntirishadi. 37 ming rassrochka narxi bu 1.6 dvigatel, ya'ni Dashing full komplektatsiyasi. Agar 100% to'lovga oladigan bo'lsangiz, 2000 chegarasi bor. 2000 dollar chegara summasi, ya'ni chegirmasi bor. Va kreditga oladigan bo'lsangiz ham bu bizga farqi yo'q bizga, chunki bank tushirib bergan avto salonga uni ham 2000 dollar chegirmasi bilan olishingiz mumkin. Juda ham chiroyli rang. Ichida ko'rinishda farq qiladi. Men bu 1.5lik bilan nimasi bilan farq qiladi? Monitorlari kichikroq bo'ladi 1.5likka. 1.6 da sal kattaroq bo'ladi. Keyin korobka, uzatish korobkalari 1.6likda rolni orqasida joylashgan bo'ladi. 1.5likda esa yonda. Bitta ko'rsataylik. Ichiga o'tamiz. Mana bundan o'tsangiz husnidan. Demak, bismillah yoqib ko'ramiz. Avtomobilimizni hattoki rol qismlari ham elektronika, to'liqonli charmdan iborat o'rindiqlarimiz ham hattoki oldin bu Dashing oq o'rindiqlar bilan kelgan, bu buyurtmaga asosan o'rindiqlarimiz rangi ham kulrangroq hisoblanadi. Endi esa biz birinchi o'rinda nima qilamiz? Avtomobil ichi juda ham issiq. Qarang, mana biz hozir 6 da kelgan bo'lsak ham bu yerda kun juda ham. Demak, birinchi o'rinda biz konditsionerdan boshlaymiz. Konditsionerimiz uydagi konditsionerizni qanaqa qilib ligrovka qiladigan bo'lsangiz, xuddi shunday ligrovka qila olasiz. Klimat kontroli bor. Hozir endi butun salon ichi bo'ylab bu axlajdeniya qilishi boshlaydi. Endi esa avtomobilning yana bitta qobiliyati bor. Zvukovoy boshqarishingiz mumkin bo'ladi. Demak, richak mana bu yerda yo'q, e'tibor berayotgan bo'lsiz, podstakanik va ogohlantirish tugmalari bor. Bezprovodnoy zaryadniki bor. A mana richak mana bu yerda joylashgan bo'ladi. Mana demak, mana bu yerdagi uzatish korobka mana bu yerda joylashgan. Va ushbu avtomobilimizda hech qaysi yo'q, hech qaysi avtomobilda kuzatilmaydigan holat 3D ko'rsatkichi bo'yicha ko'rsatyapti. Mana ko'rishingiz mumkin, 360 gradus kamera va tiniq ko'rsatadi monitorlari. Eng asosiysi rus tilida interfeys, rus tilida. Umuman qiynalmaysiz. Qiynalmaysiz. Endi esa biz avtomobil bilan bitta gaplashamiz. Открой окно. Что я могу для вас сделать? Закрой окно.
Xullas, zerikib qolsangiz Alisa bilan gaplashib ketish imkoniyatiga egasiz. Balki ba'zi bir funksiyalarni men tushunmasligim mumkin. Avtomobilni qachon xarid qilsangiz, keyingina tushunasiz. Xullas, klima kontrollari umuman avtomobilni boshqarish uchun ham qulay va oson. Menga juda ham yoqdi. Ayniqsa buni 1.5lik yoqyapti, chunki men unda richakda men chalqib qolaman degan xavotir bor menda. Faqatgina men 1.5ligini xarid qilgan bo'lardim. Ikkalasi ham bor mana ichida. Mana bu yerda o'zi akustikalari va mana hattoki gradusgacha mana bu oynalar ziyon tomonda ko'rsatib turadi. Buni montajda bitta qo'yib yuboramiz. Husniddin, bitta syomka qilsangiz, okey? Bo'ladimi? Mana hurmatli kuzatuvchilarim, dashingda akustikasi ham Sony bo'ladi. Sony bu zo'r. Va panoramani ko'rsatmamiz-ku. Bismillah, panoramani ko'rsatib boraylik. Bunda mana juda ham chiroyli panoramasi bor. Buni zvukovoy boshqaruvda ham otsangiz bo'ladi. Nimagadir Alisa bilan chiqisha olmadim shekilli yoki noto'g'ri talaffuz qilgan bo'lishim ham mumkin. Aslida och, yop desangiz, yurg'iz desangiz, mashinani o'zi boshqaraveradi. Endi esa umumiy mana butlarni ham ko'rsatamiz. Bu yer tekstildan iborat, tepa qismlari esa charm. Avtomobilni shumizilatsiyasi ham bor. Maza qilib boshqarasiz. Sizni quvib keltirmoqchi bo'lgan, quvib kelmoqchi bo'lgan avtomobil haqida ham yon oynalarda ogohlantiradi. Boshqaruv o'rindiqlari isitadi, sovutadi. Fullvi komplektatsiyasida orqa o'rindiqlarda ham hattoki isitish tizimlari bor. Mana brendni ham ko'rsatib qo'yay, mana akustika Sony brendiga tegishli. Bilasiz, Sony bu eng anaqa brendga kiradi. Nega kichkina zontikka joylasangiz bo'lar ekan. Zontikni burab turib, managa joylab qo'ysangiz bo'ladi. Morskoy zontik sig'ar ekan. Joyi bor ekan. Zo'r ekan. Ko'rdingiz qanaqa chiroyli plastika bilan ishlangan eshiklari. Endi esa orqa ko'rinishga o'tamiz. Orqa ko'rinish ham Dashing brendi Jetour. Hozir men buni orqasini ochamiz. Mana zaxira balonlari ham joylashgan tag qismida, zaxira baloni. Bundan tagida mana zaxira balonini ko'rishingiz mumkin. Agnatur shetsingiz ham bu narsalaringiz akkuratni turadi, chiroyli bo'lib. Mana bu sizni tortib qo'yasiz, mana qilib. Bunisi ham esa qimoqchi. Siz datchiklari bor orqasida. Zora. Xohlang buni xarid qiling, xohlang buni xarid qiling. Krossoverlarga to'la savdo markazi. Foton ham bor. Fotonni ham bemalol. Foton avtomobili 1 tonnagacha 9 ta rasxod qiladi. 1 tonna yuk 4 ta balonni tortgandi. Iyo bizada eng hozirgi kunda Jetour Namangan avtosalonida eng qimmat avtomobil bu HS5 Hyundai avtomobili hisoblanadi. Narxi 50 ming dollar turadi. Bu bilasiz, Hyundai o'zi brendi va avtomobil hisoblanadi. Qizil hoshiyasi bilan, ya'ni jahaldor qizil yo'lak belgisini anglatadi. Ushbu avtomobilimizda ham 360 gradus kamera ham, endi 50 millik avtomobilda hamma narsa bor. Ichini bitta ko'rsatib qo'yamiz. Hyundai'larning o'zi asl ko'rinishi juda ham boshqacha. Hyundai Jetour avtomobillarga 5 yilgacha kafolat beriladi. Ichlarini qarang, qanaqa chiroyli, haqiqat premium bu. Biznes emas, premium klassga kiradi. Misol uchun Jetourlar biznes klassga kirsa, bu premium klassga kiradi, o'rtoqlar. Brendi akustika ham bo'lsa hisoblanadi. Sizga otalaringizga, hurmatli biznesmen akalarim, otamga, sinimga deb hadya qilishyapti. Siningizga Dashingga, otangizga Hyundai HS5 ni tavsiya qilaman. Chunki eng yumshoq avtomobil hisoblanadi. Krossoverlar o'zi sal jo'skiligi bilinadi, tan olamiz buni. Lekin eng yumshoq krossover mana shu hisoblanadi. Endi hozir bizda B75 tyun bor. 36 ming narx. Adashmasam 36 ming sedan kuzov 5 tyun B70. Bu 8 bu turbo dvigatel. Ichki ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Ichki ko'rinishini. Interfeysi bularniki Xitoy tilida va ingliz tilida bo'ladi. Bularniki rus tilida dedim. Hali Dashingi buniki Xitoy va ingliz. Lekin Jetour 90 plusga rus tili interfeys kelgan. Agar siz olaman desangiz, biz bemalol mana shu ma'lumot qismini rus tiliga o'girtirib berishadi avtosalondagilar. Endi tashqarida qanaqa mashinalarimiz bor ekan? Jetourlar bor ekan, 70 plusi va bizda 90 plusimiz bormi? Bor. Tashqarida 90 plus bor. Demak, bizda meda 70 plusmi? Plus. Hiç narsa qilmaydi. O'sha yopiladigan mahal to'xtaylar syomka qilib olaydi dedim-ku. Jetour bu 70 plus. Babi ko'rinishi juda ham chiroyli. Luxury bu yangi anaqa 2023 ming. Eng oxirgi full versiyasi. Narxi?
narxi o'zi eksklyuziv narx 37 ming dollar. Agar rasmiy ochib boradigan bo'lsa 39 ga beradi. Avtokredit yoki naqd bo'lsa 37 ming dollar. Naqd yoki kredit to'lovlarga eksklyuziv 37 mingga xarid qilishingiz mumkin. Rasrochkani, ya'ni ajdaniya narxi 39 ming turadi. Kutilmaydi eng asosiysi. Ha, kutilmaydi. Sraz mana voy to'lab qo'yganlar, pulinglarni olinglar va kelinglar, naqdini minib ketinglar. Oq qora rangi. Biz eng sevimli rangimiz oq qora rangi bor. Endi o'rtoqlar, bizda bonus bormi? Bonus bormi deysiz? Bonus bu bizdan kelishingiz bilan, pasportingiz bilan kelasiz, avtomobilni minib ketish o'zi bonus. To'g'rimi? Yana muxlislarim kelishadi. Opa kesinlar shaxsan o'zlari topshirgan deb kelyapman imkon qadar talab qilganligi. Albatta muxlislarimiz sizni qo'lingizdan olaman deganlar bo'lsa, albatta o'zim o'sha paytda Namanganda bo'lib tursam yoki o'sha soatimiz to'g'ri kelib qolsa albatta kelyapman. Buni Instagram tarmog'i ham gapirishi mumkin, YouTube'da ham. Endi aytsa 90 plus ko'ramiz, ketdik. 70 bilan 90 yonma-yon shakliga Sherxon? 90 bilan 70. Mana solishtirishga zo'r qulay ekan a. Solishtirishga 70 plus 90 plus. Gabarit jihatdan ham kattaroq. 90 plus narxi? U 1.6 motorligi esa 42 ming dollar, eksklyuziv narxi 40 mingga beriladi. 42 ming dollar 90 plus 1.6 lik dvigatel, eksklyuziv narxi 40 ming dollar turar ekan. Demak, rasrochka narxi 42 ming turadi. U bundan hamma narsasi bor. Siz shoferga kerakli bo'lgan hamma narsasi bor. Ichi kulrang ekan a buni. Zo'r ko'k kulrang. Bularniki bordovoy qizil ketdi. Oq bilan qora rangi ham to'g'ri tayyor. Oq bilan qora rangi bor 90 plusda ham. Bemalol yigitlarimizning raqamini qoldiraman, murojaat qilishingiz mumkin. O't ko'chada qanaqa turadi? Jetor dashing 1.5 mi? 1.5 mi? 1.6 mi? 1.5. Ha, ana 33 minglik. Men ichkarida haligini aytdim-ku, 1.5 1.6 lik. U 1.6 lik edi. Bu 1.5 lik ekan. Voy, men yaqindan ko'rsataylik. Mana yerda mana bleski bor ekan, naqasini. Kraskasini. Bular keramika bo'ladi kraskasi. O'rtoqlar, 1 yil ikkinchi ish ko'rsatdingiz, yo'q. Aynan kraskasiga ham 5 yil garantiya beriladi kuzovga, motor dvigatel qismiga, farasiga ham necha yildir. Mana 1.5 ligini tashqaridan bitta ko'rsating-da o'ynaydi. Bu endiki tushirishdi. Monitor vot kichiroq hisoblanadi va bizda mana avtomat uzatgich korobkasi yon tomonda. Juda ham chiroyli. Oq rangi mavjud o'rtoqlar. Shoshilamiz, ha? Chunki mana sanoqli qoldi mashinalarimiz. Mashina to'la turgandi kecha siyomkaga kelganimda. Kecha siyomka qila olmadim, sabab o'qisinidan kelmadilar. Bugun siyomka qilyapman. Azizlarim, siz bilan Sevara Ismailova bo'ldi. Kamchiliklar uchun uzr. Albatta, boshqa mavzular haqida ham yana gaplashamiz va kommentariyaga yozing. Agar ushbu kommentariya qancha ko'proq plus atmetkasini olsa, jonli efir qilamiz. Jonli efir qilaymi yoki yo'qmi? O'ylab qarasam, menimcha bir 2 yil bo'pti sizlar bilan gaplashmaganimizga. Jonli efir qiling, siz bilan gaplashmoqchimiz desanglar, albatta jonli efir qilaman. Plus atmetkasini qoldiring, kommentariyalarga yozing albatta. Siz bilan onlayn ko'rishamiz. Omon bo'ling, azizlarim, omonlikda ko'rishguncha duolaringizni eslab qo'yganlarga Alloh rozi bo'lsin deymiz. Sog' bo'ling.